Xo'sh, xo'sh. Endi hurmatli kelguvchilar, sizlarga arqonda kelishganlaridan xulosa, mana bunaqa shoxi ko'k variantlardan ko'rsataman sizlarga. Yana o'ylamay ko'k ekanda, u yoqda olinganda hammasini modul shakllarimiz o'zini kraskasi o'shan sepib o'tishadi. Shunga qarab ketaveradi. Kapiya degani u. Hammaga assalomu alaykum. Sanjarbek uskanam hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 5 sentyabr 2024 yil biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchoqoy mahallasidamiz. Ya'niki Nodirxon akamizning uylariga kelganmiz. Hurmatli aka-ukalar, va xolosa Qirg'izistondan shivesni ovozlarimiz kelgan. Shular haqida chiroyli qabul qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisasi tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolar buni sizlardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa. Hurmatli aka-ukalar, hozir Dilyor hojim bilan sekin suhbat olib boramiz. Dilyorjon, hoji aka qilasiz? Assalomu alaykum, san joningizga keling. O'zingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshi kelib oldingizmi? Charchamay. Obunachilarga tush salom. Rahmat. Joningiz omonmi? Zo'r aka. Buqalar kelib oldi. Buqalar keldi. Soni 19 ta. 19 bosha. Xolosa sekin. Bular har bittasini yechib, u yoqqa yetalab ko'rsatamiz hammasini. Bo'ldi. Bu yerda nima deydi? Qayerdan kelgan mollar? Xo'p, Qirg'izistondan O'shdan kelgan. Qirg'iziston O'shdan, ha? Tog'dan tushgan mollar priyami olib kelganmiz keyin. Bo'ldi. To'g'risini aytganda pardozni berildi, endi olib chiqib ko'rsatamiz. Ko'rsatamiz. Xo'p, xolosa. Yaxshi, hurmatli aka-ukalar, hozir har bitta molni yetalab-yetalab iloji bo'lsa parlab-parlab ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Iloji bo'lsa oyog'idan boshlab qulog'igacha ko'rsatib, hammasini birma-bir ko'rsatib boramiz. Nomerlar ekranda, qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bo'lar, onlayn savdo qilib berishadi. Sizga mana shu mol ma'qul keldimi? Mana shu addini qismga qilib berishadi yoki bunisini. Erinishmaydi, maqsad sotish. Bu yerda menda mol bor ekan deb reklama qilish emas. Nima dedingiz? To'ppa-to'g'ri aka, hamma bittasi, hammasini ko'rsatamiz. Bittama-bitta. Maqsad sotish aytganingiz. Qaysi tomondan boshlaymiz? Mana mana shu yerdan ko'rsataveramiz. Ketdingmi? Olib chiqasizlarmi? Olib chiqaveramiz. Bo'ldi. Narxlarni chiroyli qilib yo'lda qilib bersangiz. Bomba qilamiz, xudo xolasa. Davay, boshladik unda. Joy-joyga bog'laysizlar-a? Aha. Birinchi novvos, nomerlarga, mollarga nomer qo'yib ketamiz. Birinchi novvosimiz Dilyorjon sizda. Bo'ldi, xo'p. Xudo xolasa. Ketdik. Bo'ylari g'idetda biri 10 dan balandda, biri 15 chiqib chiqmay. Ammo eniga baqir. Bo'laman degandan-da, Sanjarxon aka. Arqa zo'r ekan. Aha. Molni arqa oldi, xudo xolasa. Go'shtdor bo'ladi. Ikkinchi novvos. Bunisi. Yo'l aka aytib turaverim. U yoq bu yog'ida. Sha. Balandroq ham chiqishi mumkin. Ular arqonga tushmaganda Sanjarxon aka, shungiz ichali, kalla pallasini ko'tarishlari. Xolasi bo'lyaptimi? Ha. Mayli, bozorni bersin, egasining uyida mol bo'lsin. Bo'ldi. Yemishlari zo'r. Zo'rmi, ko'rib oldingizmi? Ha, ko'rdim yemishlarini. Juda yaxshi. Ko'kragimda ko'rsatib qo'yaman shuning ostida. Mana qarang. Mana qarang. Oldini qarang mana. Voy, jonivor. Puli nima deyapti endi? Ko'kragida bir xilmi? Puli ham? Bir xil. Katta ekan. Ayting, nima deysiz? Buni aytaymi? Ayting. Ketdigimi 5 kun 2.5 dan. Jipiga, ha? Ha. Qancha o'tib berasiz? 500 o'tib beraman. Yana bitta o'tinchi? Unda ko'p ajayib ketmaydimi? Bo'ldi, yana o'tib beraman. Bitta savdosi bor-da. Savdosi bor. Savdosi bor. Savdosini kelsin, telefon qilib, sizga kelishilaveradi. Kelishilaveradi, bemalol. Totoringlar bitta-bitta. Bu novosimiz, ikkinchi novos. Ismingiz nima ekan sizga? Jasur. Ha, Jasurbek. Jasurbek, sizda ikkinchi novvos, Dilyorjonda birinchi novvos, Z ekan. Ketdik. O'chiryapman. Uchinchi novvos, Dilyorjonda xudo xolosa, 90 da ketishyapti, Dilyorjonda o'zlari. Uchinchi novvos bunda, 4-chi novvos Jasurbekda. Buni lekin kuzatib turaman. Iloji bo'lsa quyoshga chiqib qoling. Alloh kulada yaxshi ko'rinmaydimi? Ho'p, ana. Uchinchi novvosimiz. Yaxshi. 4-chi novvos Jasurbekda. Chi uzunroq ekan mana novvos. Ha, gazlida. Gazlizroq ekan. Mana qarang. Jonivorlar. Juda yaxshi. Ularni qarang. Tuyoqlari ham zo'r. Tikan tuyoq deydi-ku. Mana qarang. Bo'laman deganlar. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Oyog'idan baraka topadi. Loy. Loy. Nech puldan puli? Aksariyat Sanjarxon aka bir 8 tami, 10 tami mana shu bir xil mollarimizda sekin ko'tarilaveramiz. 12.5 12.5 dan mashlaram. 12.5 ha. 24 ga ketaveradi shunda. 24 ga qo'shadi, ketadi. Kitcha yursa bo'ldimi? Yuradi, ha, ketadi. Ko'pmasa? Yursa ketdi. 50 ming qo'shsa ham ketaveradi. Yo'q, 50 ming qo'shsa ketmaydi. 500 ming qo'shsa ketadi. Yo'q, 500 ming emas, kitcha qo'shadi bo'ldi. Bo'ldi, kitcha yursin bo'ldi, ketadi. O'shani ham 2 ga bo'lib olsak? Kelishamiz. Telefon qilsin. Telefon qilsin. Bo'ldi, dastlab kelamizmi haqida?
Dastlabkilarimiz Toshkentgacha. Nechta osa? Bitta osa ham. Bitta osa ham, ha? Vodiyni o'ylash ham hojat yo'q. Yo'q, vodiyni gapirmay qo'yaversin. Hammasini osa qaytgacha qilib beradi. Toshkentgacha? Yo'q, Samarqandgacha qilib beradi. Hammasini osa ham kelib Samarqandgacha. Ketaveradimi? Ketaveradi. Bo'ldi. Qani? Sekin kattalashyapmiz, jiddiylashyapmiz. Sanjarxon aka. Qo'yda o'zi moda bo'ldi bu gap. Ha? Ha? Jiddiylashyapmiz. To'g'ri, ommalashyapti bu gapimiz. Jiddiylashyapmiz degan. Shu. Jasurbek topding. Jasurbekdagi 6-chi novvoz. Jasurbek jup nomida olib chiqyapti. Dilyorjon to'q sonda. Sizdagi 5-chi novvoz edi. Mendagi 5-chisi. 5-chisi. Bunimiz, xudo xolosa 6-chi novvoz. Agar bu sonda aytish nima gap? Musohud akalarimiz yoki kelonimiz akalarimiz. Ha, tutishaveradi. Ha? Misol uchun, yo 6-chi novvoz desam, esingizda qoladi 5-chi novvoz. Qoladi. Qoladi. O'sha maqsadda. Nima deymiz ikkalasiga o'xshashlar? Ikkalasini qarang turishini. Ikkalasini 27 deyman-da. 27? Ha. 27 desangiz 13-dan tushyaptimi? 13.5-dan. Jitti o'tib berasiz baribir. Ozroq yo'li bor. Xudo xolosa, bitta qaytargan uchun ko'kidan ko'rsatib qo'ying novvoz. Unaqa. Tak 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 tak. Unaqa. Okay. Boshlanishida bu. O'ta zo'rlardan nima oldi qarang turishini. O'zi ham tutish ham boshqacha ekan-da novvozsa. Xudo xolosa. 26 ning ustiga yursa ketaveradi. 26 ning ustiga yursa ketaveradi, ha. Bo'l, tatoramiz bitta-bitta. 5-chi novvoz ketyapti, 6-chi novvoz bu Jasurbekda. Xudo xolosa S ekan bu tamg'asi. Ich. Yur. Bitta yuvosh bo'ladi bular, ha, qandaydir-da? Ich. Yaxshi. Bozorini bersin, barakasini bersin. Hamma yoqda savdoni quvosh o'zingizdan. Gaz bosing. Lokatsiyalarni telefon qilsanglar, Telegram nosiga tashib berishlar yoki men o'zim Telegram kanaliga qo'yib qo'yaman. Bosilaveradi. Endi bu yoq 7-8 chiqadi. Qani. Bizda 7-da. 7-chi ovoz. Bu hali bundan oldingi chiqqan sherigi shu. O'sha sherigimi? Xolasa shunga palla olsin. Xolasa shunga palla olsin. Bo'ldi. Xolasa shunga palla olsin. Buni o'z qotda olmaganda o'zi. Bunga nisbatan. Qalinroq. Qalinroq. Suyak qalin o'zi hamma oldi. Medlari kerakda. Oyog'idan baraka topadi. Loy. Baraka topsin. Bu ham es ekan. O'shan sherigi haqiqat. Ha, o'zi hammasi bitta qo'ri. Ha? Ha. Rusa tanlab olganmiz mollarni. Nechi pul bular ikkalasi? Ha, bular ham ketaveradi 27 ga. 27 ga? Hmm. To'talasi bitta olsa-chi, hali. Ha, короче, nechida? 6 bilan 7. 5 bilan 6. To'ralasini billa olsa Sanjarxon aka 13 dan yuradi, ketaveradi bular ham. Katta bo'lsa ham mayli, ha. To'ppa to'g'riga yutsa-chi. 13 danga qo'shamiz-da. 52 ga o'tib ketadimi? Ha, 52 ga o'tib ketadi. 52 ga. 52 ga qo'shadi beraman. Qancha qo'ssa ham. Ha. Birinchi qaram. Lekin 50 ming bas. 50 ming bas. Yo, mana Jasurbek yaxshi aytdi. Birinchi telefon qilgan odamga 52 ga ketdi deyapdi. Bo'pti, ketaverdi 52 ga. Shogirdim gapini oling. Bo'ldi, gapini oldim. Bo'ldi, hayding. Sizda 7, bu Jasurbekda 8. Shu, birinchi telefon qilgan odamga ketdi, to'talasi. 52 million so'mga dars. Dastavkasini Toshkentgacha qilib berishadi. Qolganini kelishasiz. Qani? Polvonlardan chiqdi mana. Polvonlardanmi? Ha. Yo, ro'r deydi-yu haligi. 9-10. Nariga Dilyor yetamdi, nima deyardi? Dilyor polvon. Dilyor polvon. Sherigingiz. Sizga 10. Qayta ekan, hozir bilmayman. O'lli bu joyda yuraveradi. Ha. Qo'ymaydi. Mashina vositda ko'kraklarni ko'zatib. Buni qarang. Buni qarang. Ha? Ha? Siz ko'rsatdingizmi shogirdsiz ham? Ustingizga o'xshaydi. Mana qarang. Ajjon o'g'illar. Ko'krakdan soladi bular. Go'shtdor bo'ladi. 300 kiloli bo'ladi, kamida bular. Qarigan ekanlar, xolosa. Ayting. Bularimiz endi 27.5 ga ketaveradi. Yarim qo'shmang. 27 mi? Ha. 27 tavakkal, yarim qo'shmang bo'ldi, ketdi xudo xolosa. Bo'ldi, xo'p. Ketaveradimi? Ketaveradi. Xudo xolosa. Bitta aylantirib bering bo'ldi. Mana. Hay kichon, novvoz. Bozorini bersin. Qotoring. Mana. Bu ham esda, anu. Es ekan, es ekan. Mana, qani ketishdi. 9-10, Dilyorjondagi 9, Jasurbekdagi 10-chi novvozimiz. 11-chi novvosimiz, 12-chi novvosimiz chiqyapti. 12 ga yomon ishim ketdi man. Xudo xolosa. Ha, hammasi ham zo'r, xudo xolosa. Va bittasi yuraz jiz etadi-yu. Ha, bunaqa bo'ladi-da. Mana qarang. O'z pastda ham mana shu Jasurbek olib chiqqan novvoz boshqacha bo'ladi. Ha, yaxshi terib olib chiqyapti-da. Yo'q-a? Ha. U shunaqa uchrab qoladi. Uylanganmi, uylanmaganmiz? Ha, unda kelajak bor ekan. Mana qarang, turishini. Akasi uylanganmi? Mana. Mana qarang. Mana qarang.
Sen bizim malımız makta var ya sen ne? Yee, özüm indi. Fakat zoru çıkardı. O? Şagıttan başladı mı sen? Başladı o ya. Ne iş bu şagıt? İkilesi gel mi? İkilesi gel. Bunlar hem 27 yarım. Vay, 27 yarım. Mege 500 bin, mege bizge. Şimdi. Onu çek atlar oldu. Bunlar hem ketti şuna. Ketti oradı mı? Ketti oradı. Hani. Ha, boldu boldu. Gepin yine bir metre olayı için. Çünçüsünü oylayıp göremem. Kulağın daha koyuyorum. Hani ben de Kol var, yine kalan. Bak kalası. Berek gelsin versin. Birinci oranda. Boldu. Hiç bulu bozuyam. Tatlı oraylar. Of şigen bir tane ak koyar. Çıralık mı? Ha, kudak kalası. Bomba bakılamız. Kudak kalası. Şöh. Köye buzuldun olması var ama. Kepeydi kime neyim ama? 12, 11. Yaxşı. Hacım, onun için durar bu ya. Aha. Daha olası. Dilek hacı. Es, es, es. Hani? Şu çe. Tağdımallar cüda kıyını etti de. Şu arkaya düşürme yani. Baba, bir iki gün ürgenim kalardı. Ha. Şöh. Kepeydi de ürgenim kaldı özü. Kepeydi de 70 canavarlar. Vallahi de hepsi sağlığını gördük. Zor eken. Filisos mu? Filisos. Tıkı yaptı mı? Yele yaptı. Bak bakalarını karayın. Oldularını karayın. Kerepkeler uta bütün de. Asikiler sarkalardan var. Tıkı yaptı. Yonu var. Tatlıyın da bit. Bakın. Bana tıklayalım mı? Ona. Bana. Oha. Ne o asıkarın da ki atka aldın. Yonu var. Yakşı. Ne iş bul bularım? Bular mı? 28 değil mi ya? Ötü vereyim. Ötü vereyim ben. Ötü vereyim. 27 yarım ki kedi uğradı. Maşı gelesi ki. Ha. Ötü benim soramadım. Ötü verdim de kendiniz ki. Ha, bu oldu. O yani obnaşıyla ötü vere uğrası. Ötü vere uğrama. Daha olası. Hop. Böyle uğradı. Haydi. 13 10 tur. Şu. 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 Hadi şu anı valla. Geç çıkarayım bunları. 13 10 tur. 5'te kaldım şimdi. Hı. İki parti var. Ye? Ne çiğdi ki? 15 16. Ha bu oldu oldu. 15 16. Kodit yesine çikolata demeyin. Şu. Şu. Es. Nağı K yesi gen ama. Hı. K yesi gen. K5 gen. K5. K5'e bir hemen de yaptı da bu. Doğ halası. Baksa, doğ halası. Doğ halası. Nergis kaç 8 obyası. Bu oldu. Loyen. Şeriler bilen. Berekeli olsun. Valla zor sence hani ki ya. Doğ halası. Berekeli topar da o gün adam. Bazarını versin. Bazarını versin. Birinci oranda ye bitsin bunlar. O da zor. Ben her doyum ayıttım ben. Öyle diyorsun. Molge beriş gerek. Beriş gerek ha. Ha. O adam berişti bilsin. Molge ye içti bilerdi. Topa doğru. Ye içti bilerdi bunlar. Fakat berişti bilseniz bu oldu. Daha olası. Ne mi dediniz? Hacı mı bunlar dendi? Bunlar değil mi? Ha. Doğru 27 yarım ki kete uğradı. 27 yarım ha, 28 yarım. Bar ne tipi öyle? Yolu bar. Telefon kısa ötü beri uğrama. Siz de Molge yazdınız bildim ama. Ayt koruyayım mı? Ha. 27 de maksimum bol işi. Bol işi mi? Cicce yürüsün 27 ya. Özüge verin. 27'nin özüge mi? Özüge maşı. Kep yat bile bunu. Bol hop. 15-16 mı de? Hı. 15-16 tut işte kadayım. Oldular mı kadayım? Vah vah vah. Yine başlattın. Onu kadayım. Böyle tatlı. Vaples. Şah. Haydi oraya. Bazarını versin. İyi gelsin üyüde mal olsun. Birinci oranda. İyi gelsin kolu götürken de biz bular daha olası. Bismillahirrahmanirrahim. Hani sekin sekin sekin. Ahır gitti de bomba geldi yine. 17, 18, 19. Akemde 19. Hullas, hurmadaki göler. Şimdi ciddileşik et değil mi? Ha, bana. Valla. Bir kutu alın ki. Sonda tot gitem şimdi. Kaç canı valla. Bu ilerleyen yani, buru yigimeden belendi. Loyen. Mana 30'dan kam kelmez aslida. Buru 25, buru 24'dan keladi chorasi bemo. Egasi bor, buru 31'dan kelib qolsa? Ha, xudo xolos. Kayfiyatlardan kuzatib qo'yichi. Oldilarini qarang, oldilarini, bularni qarang. Bilasan. Uchi. Ha. Buni qarang. Yotdan quvvat. Oyoqlari ham o'ta kelib o'rganda mollarni. Xudo xolos. Nima desang, Dilyorjon? Bularni uchalasinimi? Uchalasini. 14 yarımdan yolu var. 14 yarımdan mı? Hmm. Bu bilan buni ikkalasiga ayting birinchi. Buni ikkalasiga mı? Yok bu ikkalasiga. Bu ikkalasiga mı? Bu sen ikkalasiga ayting. Bunga addini aytasiz. Bu ikkalasi parga. Ketdi. Necha? 28 yarım mana. 28 yarım mı? Ha.
Roppada o'sagina jitcha o'tib yerda qo'sachi. 28 yarimdanmi? Yo'q. 28 dan demoqchisiz-da. 28 o'ziga ketaveradi, bo'ldi. Ha, bitta pensioner inson kelib qo'sachi. O'tib beraman. Undaqa bo'lsa o'tib berasa? Ha, shunaqa inson bo'lsa o'tib beraman. Duosini olasiz, to'g'ri. Duosini olamiz. Rahmat. Kunsiga ham rahmat. Vo, vo. Bu tarafga o'tkazib oling nuqtasini. Ana. Endi zo'r. Nech pul buni o'ziga shepka? Shepni o'zigami? Aha. So'ramaysiz-a? Bilmadim. Yo, bozorda so'ramaysiz, o'zingiz sotasizmi? Yo, unaqa deyman. Bo'ldi, 14 yarimga ketdi. 15 emas, lekin 14 yarim deyapman. Yana bitta tushib gapiring. Bo'ldi, 100 ming tushib beraman. Yo, yo'q. Siz 100 ming tushsiz yarashadimi? Xo'p, 200 ming tushib berdim, bo'ladimi? Shogirddanchi. Shogirddan bo'lmaydi endi. Nimaga? O'z rasa bo'ldi endi. Yo'q, nima bo'lsin? Beshta oling. Loy baraka topishsin. Loy, xudo xolasa. Bizga obod odinglar, sekin-sekin olib ketavering. Endi obshiga 19 boshda bitta joyga o'ta yengil qilib qo'ying. Bo'ldi, xo'p. Shunaqini bog'langda hisobingiz chiqqanmi yo chiqmaganmi? Yo chiqarib olasiz. Chiqaramiz hozir mana. Bo'ldi. Hatto yurishni qarang, bu boshqacha narsa ekan. Boshqa narsa ekan haqiqatdan. Tonna bo'ldi. Hisoblab oldingizmi? Endi. Asa o'ylayapsizmi? Endi sekin o'ylayapman. Nega o'ylayman? Va aniq hisobi bor-ku, bilasizda. Ha, bor. Ayting-chi endi. Bo'ldi. 13 yarimdan ketardi. Yo'q-e. Aha, o'tib beraymi? O'tib bering. Bo'ldi, 100 dan tushdim. Voy, shuncha molga 100 mingdan tushganingiz jag'latmasmi? 200 mingdan tushdim. Yapti chunki? Tushiraverasizmi hadi? 13 million 300 dan ketdi. To'xtatdim. Tavakkal 250 millionga berasizmi? Nech pul? 250 million. 250 million bilmadim endi. Yetdingizmi? 250 millionga bo'lmaydi. Nimaga? Nimaga bo'lmaydi? 12 yarimdan bo'lib qolamiz unda. Qanchadan? Nech pulda bo'lib qolar? Yo, sizni вообще o'ylab gapiryapman. 13 dan demoqchisiz-da siz uchun? Yo, 13 ustida. 12 danmi? Voy, voy, 13 ustida deyapman. 13 2 danmi? Ha, ana. 300 dan tushaman har bitta moldan. 800 ming so'm yana haq qolyapti. Uni choy ichib ketasiz, berib olasiz. Bo'ldi, baraka 13 million 200 mingdan. Mana. Labiz loyim. Baraka topishsin. Baraka topishsin. Biz shunaqini baraka qilib qo'ydik, endi kelib boy aka. Ye? Qaytgacha dastavka qilib berasiz. Toshkentgacha. Samarqandgacha degan. Samarqandgacha, labiz, labiz. Aytdim, qaytdim yo'q bizda. Unaqa narsa esimdan chiqmaydi. Oltimiga bo'ldi, ketdi Samarqandgacha bepul. Molni soni esimdan chiqib qolishi mumkin, unaqa narsa esimdan chiqmaydi. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Eshitdinglar-a, 13 bilan 8 ye? Tiling kesilsin. 13 bilan 200 ming so'mdan bitta joyga Samarqandli akalarimizgacha yetkazib obod bo'lasiz. Samarqandni xohlagan joyidan bo'lsa bo'ldi. Agar mobodo Xorazm uyog'iga bo'ladigan bo'lsa, Samarqandgacha ham bo'lgan mablag' bular to'lashadi, Xorazm uyog'iga o'zingiz olib ketaverasiz. To'ppa to'g'ri. Kelishlar aga. Kelishlar. Dilyojon, rahmat. Rahmat aka sizga ham, hammaga. Loyim, xudo xolasa. Oyinglar baraka topishsin. Loyim. Sog'liklari zo'r. Xudo xolasa. Siz ham olgan pulingizdan baraka toping. Ular ham baraka topishsin bu yerda. Ham olib, birinchi o'shalar baraka topsin. To'ppa to'g'ri. Unda siz ham baraka bo'laverasiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Rahmat. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Joningiz omon bo'lsin.